Assalomu alaykum. Mana biz hozir koinotga uchamiz. Mana shu kosmik kemani ichidan turib video olaman. Mana hozir uchishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Juda hayajondaman. Bu meni birinchi parvozim bo'ladi. Bilasizmi? Biz yulduzlarga qaraganimizda aslida o'tmishga va uzoq yillar avvalgi zamonga qararkanmiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Koinot, ulkan cheksizlik, son sanoqsiz yulduzlar, galaktikalar. Biza koinotga qaraganimizda aslida o'tmishga, bir necha million yoki milliard yil oldingi davrga qarayotgan bo'larkanmiz. Insoniyat aniqlagan eng yuqori tezlik bu yorug'lik tezligi hisoblanadi. Masalan, lampochkani yoqqaningizda xona darrov yorug' bo'ladi. Lampochkadan chiqayotgan yorug'likni, ya'ni nurli tezligi, bu yorug'lik tezligiga bir misoldir. Olimlarning hisob-kitobiga ko'ra, yorug'lik tezligi sekundiga 300 ming kilometrni tashkil qiladi. Quyosh Yer sayyorasidan 150 million kilometr uzoqlikda joylashgan. Uni nuri bizga yetib kelguncha 8 daqiqa yu 20 soniya vaqt ketar ekan. Ya'ni biz Quyoshga qaraganimizda Quyoshni 8 daqiqa oldingi holatini ko'rar ekanmiz. Yerga eng yaqin yulduz bu Proxima Centauri yulduzi. Uni masofasi Yerga nisbatan 424 yorug'lik yili ekan. Yorug'lik yili bu oddiy vaqt yoki masofa emas. Bu yulduzdan chiqadigan nurni Yerga yetib kelish masofasidir. Bir yorug'lik yili bu 9,46 trillion kilometr tashkil qilar ekan. Oddiy qilib aytganda, eng yaqin yulduzni Yergacha bo'lgan masofasi taxminan 40 trillion kilometr tashkil qilar ekan. Yulduzdan chiqayotgan nur bunaqa uzoq masofadan Yerga yetib kelguncha 4 yil 3 oy vaqt ketar ekan. Demak, biza Proxima Centauri yulduziga qaraganimizda uni 4 yil 3 oy oldingi holatini ko'rayotgan bo'lar ekanmiz. Agar koinotdagi Yerga nisbatan uzoq galaktikalarga qarasak, eng uzoq galaktikalarning nuri bizga 13 milliard yilda yetib kelar ekan. Ya'ni kosmik teleskopda eng uzoq galaktikalarga qaraganimizda uni 13 milliard yil oldingi holatida ko'ramiz. Ya'ni koinot yaratilgandan keyingi ilk chaqnashlarni endi ko'rayotgan bo'lamiz. Uzoq galaktikalarning hozirgi holati insoniyatga hali ma'lum emas, chunki ularning nuri bizga hali yetib kelmagan. Bu odamni hayratga soladigan buyuk mo'jizadir. Koinotga qiziqadigan, yulduzlarga qarab tafakkur qilishni yaxshi ko'radigan insonlar bormi? Izohlarda yozib qoldiring. Sahifamizga obuna bo'ling va qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'ling.